qonun bizni elektorat uchun, biz huquqlarini, manfaatlarini himoya qiladigan aholi qatlami uchun ko'pdan beri kutilgan va juda muhim qonun. Hozirgi kunda amaliyotda bor muammo bor. Misol qilganda, hozirgi qonun loyihamizda biz chet ellik fuqaro bitta ma'muriy huquqbuzarlik sodir etsa, unga yengillik chorasini qo'llayapmiz. Lekin chet elda bitta masala borki, bizni fuqarolar, misol qilib Rossiya oladigan bo'lsak, bizni fuqarolar ma'muriy huquqbuzarlik sodir etsa, ham uni to'laydi. Undan keyingi holatida o'rtacha 3 yildan 5 yilgacha, uzog'i 10 yilgacha o'sha Rossiya Federatsiyasiga kirish vakolatdan mahrum bo'ladi. Bir xil holatda aeroportlarda, aviakassalarda ko'rinyapti, fuqaroning kirish huquqi yo'qligi. Bir xil holatlarda ko'rinmayapti, fuqaro avia chiptani sotib olyapti, Rossiya Federatsiyasiga kiryapti-da, chegara postiga borganda yo'q, sizning kirish vakolatingiz yo'q deb orqaga qaytib kelyapti. Agar bu holatda agar kirgan chog'ida ham baribir u ma'muriy huquqbuzarlikni to'layapti. Bu bo'yicha qanaqadir bir qonun loyihasiga biror qanaqa bir yengillik kiritilganmi? Hozir Rossiya Federatsiyasi bilan muloqot ketyapti. Default masalasi bo'yicha nima uchunligini, qancha muddatda ekanligini va shu borada qanaqadir bir imtiyoz bor yo'qligini hisobga olgan holda default qabul qilishni talab qilyapmiz. Ayollarga pensiya hisoblashda ularning bola parvarishlashda bo'lgan jami 6 yillik davrni ish staji sifatida qabul qilish taklif etilyapti. Agar mazkur band qabul qilinsa, agar 80 mingdan ortiq ayol xotin-qizlarimizni, demak, pensiya miqdorlari, stajlari har yili inobatga olinib borishi ta'minlanadi. Ikkinchi o'zgarish bu demak, boquvchidan mahrum bo'lgan ta'lim muassasalarida o'qiyotgan o'quvchi va talabalar uchun pensiyani ularning butun o'qish davri davomida, biroq 23 yoshgacha to'lanishi davom etish. Uchinchi taklif bu nogironlik bolaligidan bo'lgan bolalarga 18 yoshgacha qaragan davrni pensiya tayinlashda ish stajiga qo'shib hisoblash. Bu hammasi bizni bir necha yildan beri ko'tarib kelayotgan masalamiz edi. Demak, bizni olib borayotgan siyosatimiz, ko'tarayotgan muammolarimiz biz to'g'ri yo'ldamiz. Ijtimoiy davlat uchun qo'yilgan dastlabki qadamlardan biri bo'ladi.